Daho milliarder insonlardan uzoq bo'lgan joyda robot qizlarni yaratib, ular bilan har xil tajribalar o'tkazmoqda. Uning maqsadi sun'iy aql yaratish. Hammaga salom, sizlar bilan Said va bugun sizlarga Robot qiz degan kinoni qisqa qilib so'zlab beraman. Kinoni to'liq shaklini Telegram kanalimga yuklab qo'yganman. Qanunda videoni boshladik. Videoyimiz homiysi Mosbet Bookmakerlik kompaniyasi. Hodisalar katta tanlovi va yuqori koeffitsentlar. Yangi registratsiyadan o'tib, promokod yeriga Said so'zini yozing. Va birinchi depozitdan so'ng 3000 so'mgacha bonusni oling. Sof o'zbek tilida qo'llab-quvvatlash dasturi. Tezkor to'lov va pulingizni yechib olish sizga qulay bo'lgan o'zbek valyutasida. Va eng muhimi hech qanday komissiyalarsiz. Kommentariyalar qismidagi silka orqali o'ting, registratsiya qiling va o'z millionlaringizni yutib oling. Filmda boshlanishidanoq IT kompaniyasida dasturchi bo'lib ishlaydigan Kalib bilan bog'liq voqealar rivoji boshlanadi. Bola kompaniya asoschisi bilan birgalikda bir hafta vaqt o'tkazishga imkon beradigan sovg'a oladi. Qarorgoh juda uzoqda bo'lganligi sabab uni vertolyotda to'g'ridan-to'g'ri kendalaga tashlab ketadi va uyining eshigini oldida unga shaxsiy kartani berishadi. Uy ichida uni Nathan kutib oladi. Nathan Kalib ishlaydigan IT kompaniyaning asoschisi va u albatta juda boy inson. Nathan Kalib yashaydigan xonani unga ko'rsatib, u o'zini barcha ixtirolarini ko'rsatishni kuta olmasligini aytadi. Kalib bu yerda qanday tadqiqotlar olib borilayotganiga juda qiziqadi. Ammo Nathan u kerakli qog'ozga imzo chekmagunicha bu haqida hech narsa deya olmasligini aytadi. Bola hujjatga imzo chekkanidan so'ng, Nathan Kalibdan Turing test haqida bilish yoki bilmasligini so'raydi. Turing testi bu kompyuter odamning aqlini namoyish eta oladimi yoki yo'qligini aniqlashning usuli. Nathanning savolidan Kalib u sun'iy aql yaratganini bilib qoladi. Sen zakovat yaratasanmi? Uni yaratib bo'ldim. Nathanning aytishicha Kalib sinov uchun tanlab olingan odam hisoblanadi. Keyin bola oxir-oqibat hamma shartlarga rozi bo'ladi. Kalib zirhli oyna bor devorlar xonaga kirib keladi. U odam simon robotni koridor bo'ylab uning yoniga kelayotganini kuzatadi. Robot bolaning yoniga yaqinlashganida u ayol shaklida yaratilgan ekanligini ko'radi. Robot uning ismi Ava ekanligini aytib, Kalib bilan gaplasha boshlaydi. Lekin suhbat uzoq davom etmaydi. Ertaga kelasanmi Kalib? Ha. Nathan Kalib bilan o'z taassurotlarini bo'lishadi. Nathan boladan Ava haqida qanday fikrdaligini so'raydi. U haqda qanday fikrdasan? Fikrimcha, u juda jozibador. Tunga yaqinroq to'satdan elektr uzilishi sodir bo'ladi va to'liq avtomatik qulflash tizimi ishga tushib, oqibatda Kalib xonasidan hech qayerga chiqa olmaydi. Chiroq yonishi bilan u Nathanning xonasiga kelib, telefonga e'tibor beradi. Telefondan foydalanish mumkin emas. Nathan bolani qo'rqitib yuborib, elektr uzilishi tez-tez sodir bo'lishini va bundan qo'rqmasligini ta'kidlaydi. E'tibor qilma, tinchlan. Albatta. Xayrli tun. Ertasi kuni ertalab Kyoka degan qiz Kalibga nonushta olib kelib, uni uyg'otib yuboradi. Ikkinchi uchrashuvda Ava rasmni ko'rsatib, Kalibga "Men bilan do'st bo'lasanmi?" deb savol beradi. Albatta. Suhbat paytida elektr o'chishi bilan kameralar ishlamay qoladi va Ava jiddiy bo'lib Kalibdan Nathanga ishonmaslikni so'raydi. Gaplaringni tushunmadim. Uni hech bir so'ziga ishonma. Chiroq yonishi bilanoq xuddi hech narsa bo'lmagandek Ava suhbatni davom etadi. Kechki ovqatda Nathan Kalibdan elektr uzilishidan keyin nima bo'lganini so'raydi. Bola hech narsa bo'lmadi deb Nathanni aldaydi. Kechki ovqatdan so'ng bola Avani kamera orqali kuzatadi. Ava uni kuzatayotganini sezgandek u ham kameraga tikiladi. Bola xonasidan chiqqanida Nathan uni kutib turgan bo'ladi va yigitga qiziqarli narsalarni ko'rishni taklif qiladi. Nathan Avani yaratgan laboratoriyaga Kalibni olib keladi. Keyin esa Nathan Kalibga Avaning miyasi maxsus geldan iborat bo'lib, bu unga oddiy mikroskemalardan ustunlik berishini aytadi. Uchinchi uchrashuvda Ava Kalibga boshqa bir rasmni ko'rsatib, bola bilan tabiat qo'ynida sayr qilishni xohlashini aytadi. Ava bu xonani hech qachon tark etmagan. Qiz boladan ko'zlarini yumishni so'raydi. Shundan so'ng u kiyinib keladi. Uchrashuvga mana shunday chiqar edim. Suhbatdan keyin Ava kiyimini yechayotgan paytida Kalib kamera orqali uni kuzatadi. 4-chi uchrashuvda Ava sinovdan o'tayotganidan xafa ekanligini aytadi. Yana elektr uzilishi sodir bo'ldi. Qiz bolaga o'z sirini ochib beradi. U energiyani to'plash va qayta yo'naltirish orqali elektrni vaqtinchalik o'chirar ekan. Ava Nathanning so'zlariga ishonish mumkin emasligini takrorlaydi. Kalib xonasida video kamera orqali Nathan Avaning rasmlarini yirtib tashlaganini ko'radi.
Neyden nima uchun u bunday ish qilganini bilish maqsadida Kalib uning yoniga boradi. Lekin Neyden spirtli ichimliklar tufayli buni tushuntirib bera olmaydigan holatda bo'ladi va u Kiyoka bilan raqsga tushadi. Ertasiga 5-chi uchrashuvda Ava Kalibga testdan so'ng Neyden mani o'chirib qo'yadimi deb savol beradi. Kalib bu savolning javobini bilmasligini aytadi. Uchrashuvdan so'ng bola Avaning yaralish sabablariga qiziqadi. Neyden bu insoniyatning kelajagi ekanligini va keyinchalik boshqa ideal sun'iy aqlni yaratish uchun Avadagi eng yaxshi jihatlarni saqlab qolib, uni o'chirib qo'yishini aytadi. Uyga qaytgach, Neyden aroq ichib, aqli hushini yo'qotadi. Vaziyatdan foydalanib, Kalib Neytonning xonasiga kirish uchun ruxsatnomasini cho'ntagidan o'g'irlaydi. Kompyuterning ichidagi ma'lumotlarni qarab chiqib, Kalib Avadan oldin boshqa ko'plab robotlar bo'lganligini ko'radi. Keyin bola Neytonning yotoqxonasiga boradi. Xonada Kiyoka yalang'och yotgan bo'ladi. Kalib shkaflarni ochib, ichida robot qizlar borligini ko'radi. Xizmatkor Kiyoka o'rnidan turib, robot ekanligini ko'rsatadi. Shu vaqt Neyden o'ziga kelib, yotoqxonasiga borishga harakat qiladi. Kalib o'zini tasodifan uning ruxsatnoma kartasini topib olgandek ko'rsatadi. 6-chi uchrashuvda Kalib Avaga Neyden uni butunlay o'chirib qo'ymoqchiligini aytadi va albatta Ava darhol Kalibdan yordam so'raydi. Avani ozod qilish uchun bolaning rejasi bor. U Neytonni mas qilib, uning ruxsatnomasini olib binodagi himoya tizimiga o'zgartirish kiritishini aytadi. Shunda elektr uzilishi sodir bo'lganda eshiklar yopilmaydi, aksincha ochiladi. Kalib Avadan bir necha minutlardan keyin elektr quvvatini o'chirishni so'raydi. Neyden testning oxirgi kuni bilan Kalibni tabriklaydi va uni bu yerdan olib ketish uchun vertolyot kelishini aytadi. Bola test tugaganlik sharafiga Neytonga aroq ichishni taklif qiladi. Lekin u negadir bu safar ushbu taklifni rad etadi. Neyden Ava testdan o'tganligini bilmoqchi. Ava testdan o'tdimi yoki yo'qmi? Nima deysan? Ha. Qoyil. Bu Neyden haqiqiy sun'iy aql yaratdi degani. Neyden Kalibni ikkilanishga majbur qiladigan muhim savolni beradi. Ava uni chindan ham yaxshi ko'radimi yoki qochib ketish uchun Kalibdan foydalanmoqdami? Neytonning aytishicha, Ava ko'z bo'yamachilik qilib qochish uchun Kalibdan foydalanmoqda ekan. U Avaning tuzog'iga tushganligini aytadi. Neyden Kalibga video yozuvlarni ko'rishni taklif qiladi. Neyden Avaning xonasiga yashirin kamera o'rnatganini ko'rsatib, elektr o'chirilgan paytida ularni rejasidan xabardor bo'lganligini aytadi. Vaqt keldi, elektr uzilishi sodir bo'ladi va bu safar barcha eshiklar qulflanish o'rniga ochiladi. Kalib elektr uzilishi vaqtida Neytonning yashirin kamera orqali kuzatib turganini bilgan ekan. Shuning uchun u Neyden aroq ichib mast bo'lgan paytida eshiklarni qayta dasturlagan edi. Ava xonadan chiqib Kiyokani uchratadi va uning qulog'iga nimalarnidir gapiradi. Neyden vaziyat yaxshi emasligini tushunadi va bolaga zarba berib uni nokautga uchratadi. Neyden Avaning ortidan borib, unga xonaga qaytdi buyruq beradi. Lekin Ava Neytonga qarab, yugurib ustiga tashlanadi. Oqibatda Ava qo'lsiz qoladi. Kutilmaganda Kiyoka Neytonning ortidan kelib, beliga pichoq sanchib qo'yadi. Keyin u bor kuchi bilan robotning jag'ini urib tushiradi. Ava vaziyatdan foydalanib, Neytonning belidan pichoqni olib, badaniga sanchib oladi. Shundan so'ng Ava Kalibning oldiga borib, undan joyidan jilmasligini so'raydi. Keyin o'zining yangi tanasini yig'ish uchun Neytonning yotoqxonasiga keladi. Kalib ularning barchasini kuzatib turadi. Robot qiz ko'ylak kiyib, xonadan chiqib eshikni qulflaydi. Kalib Ava uni qutqarmoqchi emasligini tushunadi va bola Avaning shaxsiy maqsadlari bo'lganligini anglab yetadi. Ava Kalib uchun kelgan vertolyot tomon yo'l oladi. Robot qiz endi odamlarning orasida va u robot ekanligini hech kim bilmaydi. Kalib esa eshikni sindirmoqchi bo'ladi, lekin eshik umuman sinmaydi va u Neytonning xonasida qolib ketadi. Shu bilan film tugaydi. Kinoning davomi yo'q. Sizlar bilan Said bo'ldi. Menga ushbu filmni qanday baholashingiz juda qiziq. Shunchaki bu haqida kommentariyada yozib qoldiring. Tez orada ko'rishguncha xayr.